Assalomu alaykum. Namangan uylari kanalining qadrli obunachilari, hurmatli obunachilar, mana bugun sizning e'tiboringiz markazida yana bir shinamgina hovlini e'tiboringizga havola etamiz. Hurmatli obunachilar, ushbu hovlimiz Namangan shahar Hamza dahasida joylashgan. Hurmatli obunachilar, ta'mir holatlari a'lo darajada bo'lgan ushbu hovlimiz 6 xonadan iborat. Oshxona, hojatxona, hammomlari alohida. Qiziqqanlar bo'lsa, avval ushbu hovlimizni ko'ring va undan keyin qolgan ma'lumotlarni yetkazib o'taman. Marhamat. Sizlarga ta'riflanayotgan mana bu 6 sutuvli 6 xona uy bor, hovli joylashtirdim. Albatta yoqish mumkin. Ta'mir holatlarini ko'rib turibsiz, a'lo darajada. Kommunal xizmatlarga keladigan bo'lsak, gaz, suv, svet. Bu kommunal tarmoqlarda umuman muammo yo'q. Barcha sharoitlar yaratilgan. Agarda ushbu hovliga qiziqqanlar bo'lsa, zudlik bilan kutib o'tirmang. Mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Uy egalaridan bog'lang va mana bunday ta'mir holati a'lo darajada bo'lgan hovlining egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, kutib o'tirishga hojat yo'q. Zudlik bilan qo'ng'iroq qiling. Sizni kutib qolaman. Eng asosiysi, Namangan uylarida qoling.